بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. النحو التطبيقي دان أقيمس شيرجة كي عندك أتكن سفر حرف جارلار. حرف جار ديجان أوزدان كي ينجي سوزن جار خالتك تشرب قياد ديجان شو دي حرف لار بار. هي الحروف التي تختص بالدخول على الأسماء فتعمل فيها الجر. اسم لارجة كرشليجة بلان خاص لانب وندا jar ishini qiladigan harflardir. Ya'ni faqat ismga kiradi harfi jar. Chunki fe'llar jar holatga tushmaydi va ana shu ism kirgan ismini jar holatga tushiradi. Ularning soni 20 harfdan 20 ta deyilibdi. Ba'zi joylarda 17 ta deyilgan. Sa'akta fi bi sharhil mashhur minha. Ulardan mashhurini sharhlash bilan cheklanamiz. Deyilyapti. Min, ila, an, ala, fi, rubbal, ba, kaf, lam, vav, ta. Dan, ga, biyam dan, üstüge, içide, içige, bazı, ba, bilan, kaf, kabi, lam, uçun, ga, degan ma'nolari bor. Qasam vavı ve ta, qasam ta'si. Endi şularını haqida batafsil o'rganib chiqamiz. Ma'ani hurufil jarri min. Harfi jarlarning ma'nolari min. Min degani dan degani. Min ma'ani min. Minni ma'nolardan at-tab'id ibtida'ul g'oya at-ta'lil. Tab'id degani ba'zisini bildirish va g'oyani boshlanish tomonini bildirish va sababini bildirish, illatini bildirish. Ba'zisini bildirishligini alomati javazul istighna bi ba'di anha. Ba'dun so'zini qo'ymasa ham bo'lsa uni o'rniga yoki qo'ysak ayni o'zi o'rniga tushsa, demak, ba'zisini bildirayotgan ekan. Masalan, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Demak, shu ba'zini o'rnini egallayotgan bo'lsa, min so'zimiz ba'ziligini bildirar ekan. Masalan, yaxshilikka yetisha olmaysiz, hatto yaxshi ko'rgan narsangizdan bermaguningizcha, infoq qilmaguningizcha. Shu yerda min o'rniga ba'zini qo'ysak, hatta tunfiqu ba'dha ma tuhibbun. Yaxshi ko'rganingizdan ba'zisini desak tushyapti. Demak, bu yerdagi min ba'z ma'nosida ekan. Tilka rusul faddanna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Alloh. Ana shu payg'ambarlar, ularni ba'zisini ba'zisidan afzal qildik, ulardan Alloh gaplashganlari bor, deb davom etib ketadi oyat. Shu yerda mana ba'duhum qo'ysak bo'ladi mana bu minga. Demak, bu min ba'zini bildiradigan tab'iz mini ekan. Ibtida'ul g'oyaga misol, g'oyani boshlanishligi degani bu fi zaman val makan va fi g'oyat zalik. Zamonni boshlanishligi yoki makonni boshlanishligi yoki bundan boshqa narsalar boshlanishligiga qo'yiladi. Xo'p. Makonni boshlanishligiga misol Subhanallazi asro bi abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa. Bandasini kechasi sayr qildirgan zot pokdir. Sayr qanday bo'ldi? Minal masjidil harom, masjidul haromdan masjidul aqsoga. Mana ibtidoiy g'oya makon. Makonni boshlanishligini oldida min keldi. Masjidul haromdan sayr boshlandi. Sayrni boshlanish makoni masjidul harom. Shuning uchun bu yerda ibtidoiy g'oyani bildiryapti deymiz min. Sirtu minal basrati ilal kufati. Basradan kufaga sayr qildim. Yurdim. Shu yerda ham basradan boshlanyapti. Shuning uchun ibtidoiy g'oya ma'nosida keldi min. Endi zamonni boshlanishligi. Fa mutirna minal jumu'ati ilal jumu'ati. Jumadan jumagacha yomg'ir yog'di. Shu yerda mana zamon jumadan boshlanyapti. Ibtidoiy g'oya fi zaman. Zamonni boshlanishligini bildirdi. Sumtu min avvali shahri ila oxirihi. Oyni boshidan oxirigacha ro'za tutdim. Oyni boshidan. Demak, bu yerda ham zamonni boshlanishligi. Nadrusu minal ana ila yawmil jumu'ati. Hozirdan juma kunigacha o'qiymiz. Minal ana hozirdan berdim zamonni boshlanishligi. Va ba'zida g'oyani boshlanishligi zamon ham makon ham bo'lmaydi, boshqa jihatdan bo'ladi. Min Muhammadin Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam ila Hiraql azimir Rum. Muhammad Rasulullohdan Rumni kattasi Hiraqlga. Bu yerda zamon ham emas, makon ham emas, lekin u bo'lganda ham xat kim tomonidan jo'natilayotgani ibtidoiy g'oya bo'lyapti. Lekin bu yerda zamon ham makon ham emas.
At-ta'lil. Xo'p, endi minni yana shuncha ma'nosi illatini bildirish, sababini bildirish. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim minas sawa'iqi. Barmoqlarini quloqlariga qilib oladilar chaqmoqdan, ya'ni chaqmoqni sababidan. Demak, bu yerda sababni bildiryapti. Minas sawa'iq tufayli. Min ajli zalika katabna ala bani Isroila. Shuni sababidan Bani Isroilga farz qildik, yozdik. Shu yerda mana min ajli zalik, shuni sababidan. Bu yerda ham min ta'lil uchun deyiladi. Mimma xati'atihim ugriqu, ularni xatolari sababli g'arq qilindilar. Shu yerda mana min sababni bildiryapti. Mata fulanun min illatihi va dhahika zaydun min kalami amrin va ghadiba mimma qila. Falonchi kasalligi sababli o'ldi. Bu yerda ham min illat uchun bo'lyapti. Va Zayd Amrning gapi sababli kuldi. Bu yerda ham min sabab uchun. Va aytilgan narsadan g'azablandi. Bu yerda ham min sabab uchun. Ila harfi jar ikkinchisi. Buni ga deymiz o'zbek tilida. Bu intihaul g'oya uchun ishlatiladi. G'oyani tugashligi. Minni teskarisi. G'oyani boshlanishligida min, bu g'oyani tugashligi makonda yo zamonda yo boshqa narsada. Misol uchun intihaul g'oya al makaniya makonda tugashligiga misol min al masjidil haromi ila al masjidil aqso. Masjidul haromdan masjidul aqsoga. Masjidul aqsoga kelib tugayapti g'oyamiz. Sirtu min Makkata ila al-Madinati. Makkadan Madinaga yurdim. Ila al-Madinati, Madinaga. G'oyani tugashlik joyi, bu yerda ham makon. Endi zamon bo'lishligiga misol, summa atimmu siyama ila al-layl. So'ngra ro'zani kechgacha tamom qilinglar, to'liq qilinglar. Bu yerda kechgacha. Intihaul g'oya az-zamaniyya. G'oyani tugashligi zamon. Zamon bilan tugayapti. Zakartu min al-fajr ila al-aysha'i. Bomdoddan xuftongacha muzokara qildim, takror qildim. Bu yerda ham zamonni tugashligi bildirilyapti. Intihauz zaman. Intihaul g'oya az-zamaniyya. Endi undan boshqa zamon bilan makondan boshqasi min Muhammadin rasulillah ila Hiraqla azimir rum. Deganda ila Hiraql. Ila mana g'oyani tugashlik o'rnini bildiryapti. Katabtu ila Zayd deganimizda ham Zaydga yozdim desak, Zaydga borib tugayapti g'oyamiz. Shuning uchun bu yerda ham g'oyani tugashligi lekin zamon ham emas, makon ham emas. Keyingi harfi jarimiz an. An dan deb tarjima qilamiz odatda. Bu min ma'ani an al-mujawaza. Anni ma'nolaridan biri shuki, mujavaza o'tib ketishlik degani. Cheriz o'tib ketdim desak, anni ishlatamiz. Ya'ni al-bu'du uzoqlashish. Masalan, wa nahan nafsa anil hawa. Nafsini havasidan tiysa. Dan deb o'zbekchaga tarjima qilyapmiz, lekin ma'nosi nima ekan? O'tib ketishlik, uzoqlashishlik. Mana havoi nafsidan uzoqlashib ketyapti nafsi. O'zini nafsi o'sha hoya havasdan uzoqlashib ketyapti. Uzoqlashish, o'tib ketishni bildirar ekan. Wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Kim agar meni zikrimdan yuz o'girsa, albatta unga tor hayot bo'ladi. Shu yerda an zikri zikrimdan nima bo'lganda ham o'zbek tiliga dan deb tarjima qilyapmiz. Lekin bu yerda ham ma'no mujavaza, zikrdan o'tib ketish, yuz o'girib o'tib ketish. va nazaltu anil hisani ramaytu sahma anil qawsi sirtu anil baladi deganlarimiz ham shunga kiradi. Otdan tushdim, kamondan o'q uzdim, shahardan ketdim, yurdim deganimizda ham bu yerda ham mujavaza ma'nolari bor, uzoqlash. Xo'p, va minhu babur riwayati wal ikhbari li'anna al marwiya wal mukhbir bihi mujawiz liman ukhiza anhu. Va yana rivoyat va xabarlar ham shular jumlasidandir, ya'ni mujavaza ma'nosida bo'ladi. Bu narsani rivoyat qilganda an fulan, an fulan, an fulan deymiz-ku. Li'anna, chunki rivoyat qilingan narsa va xabar berilgan narsa o'zi olgan tomondan
o'zidan keyingiga o'tkazib yuborishda mujovaza ma'nosi bor. Shuning uchun an abi hurayrata deb boshlanadi masalan. Aytasanki rawaytul hadis an fulan, falonchidan rivoyat qildim. An deyapti chunki undan olib bunga o'tkazib beryapti. Va naqaltu al xabar an fulan, xabarni falonchidan o'tkazdim deymiz. Keyingi harfi jarimiz ala, biror narsaga ga deymiz, faqat u ustki tomonini bildiradi. Alani ma'nolaridan isti'lo va musohaba. Isti'lo degani oliy bo'lishlik va musohaba sherikchilikni bildiradi. Isti'loga to'xtalamiz. Isti'lo bu uluv, oliylik, ulug'lik degani. Bu ikki navli bo'ladi. Hissiy, ma'naviy. Hissiy bu ushlab ko'rilsa bilinadigan oliylik, ma'naviy bu tushuncha. Ushlab ko'rilmaydigan. Hissiy isti'loga misol. Va alayha va alal fulki tuhmalun, va uni ustiga va kemani ustiga chiqurlar. Tuhmalun ko'tarilurlar. Shu yerda mana kemani usti hissiy narsa. Kullu man alayha fanin. Yer yuzidagi barcha foniydir. Alayha yer ustidagi mana. Bu yerda ham yer hissiy narsa. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Albatta biz yer ustidagi narsalarni unga zinat qildik. Bu yerda ham mana 'ala al-ardi yer ustida. Yerimiz hissiy bo'lgani uchun bu yerdagi isti'loni hissiy deymiz. Zaydun 'ala al-hisani, at-ta'ir 'ala ash-shajarati. Zayd otni ustida, qush daraxtni ustida. Bu yerda ham isti'lo hissiy bo'ldi. Endi ma'naviy isti'lo. Ulaika ala hudan min robbihim, ana o'shalar robbilari tomonidan bo'lgan hidoyat ustidadir. Bu yerda endi hidoyat bir ushlab ko'riladigan narsa emaski, shuning uchun ma'naviy deb aytdik. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd, ana o'sha payg'ambarlar ularni ba'zilarini ba'zisidan ustun qildik. Ba'zisidan ustun deyapmiz. Bu ham hissiy emas, ma'naviy. Musohabaga to'xtalamiz endi. Musohaba birgalikni bildiradi, ya'ni mana ma'a ma'nosida. Va inna robbaka ladhu mag'firatin lin-nasi 'ala zulmihim. Va albatta robbing insonlarga mag'firatlidir ularni zulmi ustida. Ularni zulm qilishligi bilan birga Alloh ularga mag'firatli, ya'ni ular zulm qilsa ham Alloh ularga mag'firatli deyapti. Ala shu yerda ma'a ma'nosida kelyapti. Alhamdulillahi allazi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila va Ishaq. Katta bo'lishligim ustiga ustak menga Ismoil va Ishoqni hadiya qilgan Allohga hamd bo'lsin. Shu yerda mana alani shunday bo'lishi bilan birga shunga qaramasdan deb tarjima qilyapmiz. Yoshim katta bo'lishligi bilan birga Ismoil va Ishoqni hadiya qilgan Allohga hamd bo'lsin, deyapti Ibrohim alayhisalom. Xo'p, keyingisi faja'athu ihdahuma tamshi ala istihya'in. Ulardan biri hayo ustida yurib keldi. Bu yerda ham hayo bilan birga yurib kelganini bildiryapti. Ma'iyat musohaba ma'nosida ekan bu yerda. Fi harfi jarimiz, fi ichida degani, zarfiyat biror narsani ichidaligini bildiradi yoki ta'lil ma'nosi ham bor ekan. Ta'lil sababni bildiradi. Min da ham keldi boya. Min ajli zalik deb. ولا تباشروهن وانتم عاكفون في المساجد. Bu yerda ichida zarfiyat ma'nosini ko'rib chiqamiz hozir. Sizlar masjidda itkof o'tirgan holingizda ayollaringiz bilan birga bo'lmang. Shu yerda fil masajid masjidda, ya'ni ichidalikni bildiryapti. Vazkurulloha fi ayyamin ma'duda. Allohni ma'lum kunlarda, sanoqli kunlarda zikr qiling. Shu yerda mana da ichida ma'nosi bo'lyapti. Alma'u fil kubi sumtu fi ramadona. Su idishni ichida, ramazonda ro'za tutdim. Hammasi da ma'nosida ichida. O'zi zarf degani idish degani, idish bo'lgandan keyin uni ichida bo'lishi kerak biror narsa. Shu yerda hammasi xuddiki bir idish tasavvur qilsak, mana masjidni idish desak, katta idish ichida o'tiribdi. Bu yerda ham kunlarni ichida, kunlarni go'ya bir zarf idish desak, ichida ko'zani ichida suv bor yoki ramazonni ichida ro'za tutilyapti. Ichida deb tarjima qilyapmiz. Zarf degani o'zi asli idish degani. Ta'lilga misol
sababni bildirishiga fazalikunnallazi lumtunnani fihi, ana shu narsa meni sizlar malomat qilgan narsadir, ya'ni Yusuf alayhissalom ko'rsatib aytyapti. Shu yerda shu sababli meni malomat qilgandingiz. Bu yerda ham sabab ma'nosi kelyapti. Lumtunnani bi sababihi, uni sababidan meni malomat qilgandingiz. Lamassakum fi ma afadtum fihi azabun azim. Sizlar uni ichiga sho'ng'igan narsangiz sababli ulkan azob tutardi sizlarni. Shu yerda lamassakum bi sababi ma afadtum. Mana shu yerdagi fi'ni sabab, illatni bildiradigan fi deb aytamiz. Wallazi afadhu fihi huwa kalamuhum fi hadith al-ifk. Ular sho'ng'igan narsa ifk hodisasi edi. Ya'ni payg'ambar alayhisalomni ayollariga tuhmat qilishgan, shunga sho'ng'ishgan ba'zi sahobalar bilmasdan. Va oxirgi hadis fi borasidagi daholatim ra'atun an-nara fi hirratin. Bir mushuk sababli do'zaxga bir ayol kirdi. Shu yerda mana fi'ni zarf deb tarjima qilib bo'lmaydi, mushukni ichida kirdi desak bo'lmaydi-ku. Mushuk sababli bi sababi hirratin. Mushuk sababli deb aytamiz. Demak, yo zarfiyat ma'nosida kelar ekan fi'imiz yoki ta'lil ma'nosida kelar ekan. Rubba ba'zi degan harfi jar, shabihun bi zaid yufidu taqlil. Zoidaga o'xshaydi bu rubba, kamlikni yoki ko'plikni bildiradi. Ba'zi deb tarjima qilamiz o'rniga qarab yoki aksariyat deb tarjima qilamiz. Endi bu ikkalasi bir-biriga zid narsa-yu, qaysi birini tanlaymiz o'zi desak, bu borada demak qarinaga qaraymiz, gapni oldi orqasiga qarab shu ikkisidan birini tayin qilib beradigan belgilarga qarab tarjima qilamiz, gapga qaraymiz. Xullas, ما من التقليل تقليل مثال رب رجل كريم لقيته في هذه القرية إن قيل هذا في سياق الذم. اگر من شو گپ مذمت اوش بیرش حقارت سیاق ده کتیاتکن بولسه گپ آلدار قصده یا من گپلر اوش شایدکن گپلر اوتسه شونه ترجیمه سه بعض سخی کشلرنه بو قشلاخته کردم. Juda ham kam sahih kishilarni ko'rdim deb tarjima qilamiz. Agar maqtash ma'nosi ketayotgan bo'lsa, juda ko'p sahih kishilarni deb, rubbani demak kam ko'p deb tarjima qilsak bo'ladi. Bu yerda demak kamga misol bo'pti. Endi ko'pni bildirishiga misol. Rubba kasiyatin fi dunya ariyatun fil akhira. Ko'pchilik dunyodagi kiyimliklar oxiratda yalang'ochdir. Deb mana ko'pchilik ma'nosini beramiz. Demak, kam ko'pni ma'nosini berishda qorinaga, gapni siyoqiga qaraymiz. Eslatmalar. Rubba gapni boshida kelishligi vojib. Yajib an yakuna majruruha nakiratan. Rubbani jar holatda turgan rubbadan keyingi so'zimiz nakir bo'lishi kerak. U rubbadan keyin ma'rifa kelmaydi hech qachon. Va yajibu na'tu majruriha. Ana shu rubbani, rubbadan keyin kelayotgan majrur so'zimizning sifati kelishligi shart ekan. Mana ko'rsak, agar mana bu yerda rubbadan keyingi so'zimiz jar holatda turganimizni sifati bor. Fi dunya deb sifat kelyapti. Dunyodagi kiyimliklar deb. Bu yerda ham mana rubbani majruri, buni sifati bor. Rubba rajulin karimin sifat bilan kelyapti. Demak, rubbani majrurini sifati bo'lish kerak ekan. Tajurru rubba fil lafzi faqat. Rubba faqat lafzda jar qiladi. Wal ismul majrur biha yakunu fi mahalli raf mubtada. O'sha jar holatdagi so'zimiz aslida o'zi turgan o'rni raf o'rni, chunki u mubtada. Mana rubba rajulin karimin degan rajul so'zi rubba ta'sirida jar holatda tursa ham, o'zi aslida rajulun karimun o'xshab, bu mubtada, uni sifati, bu yog'i jumla xabar bo'lib ketar ekan. Illa iza kana ba'daha fi'lun, illa undan keyin fe'l kelib qolsa, mutaaddi fe'l kelib qolsa, uni maf'uli yo'q bo'lsa, unda endi mubtadodi bo'lmaydi o'sha rubbadan keyingi so'zimizni. Fa yakunul majrur biha fi mahalli nasb maf'ulun bihi. Ana shu fe'limizni maf'ulun bihisi deb nasb holatda deb aytamiz. Mubtado bo'lmaydi-da, maf'ulun bihi bo'lib nasb holatda bo'lar ekan. Rubbadan keyin bir ism keladi, undan keyin fe'l bor, ana shu fe'lni maf'ulun bihisi yo'q. Shunda rubbadan keyingi ismmi mubtado demaymiz, balki shu mubtado, shu fe'limizni maf'ulun bihisi deymiz. Tatbiq misol: rubba rajulin solihin indaka. Ko'p seni oldingda solih kishilar bor. Shu yerda mana rajulni
rubba ta'sirida jar holatda o'qidik, lekin aslida bu yerda mubtado bo'lib turibdi, raf o'rnida turibdi. Solih uni sifati indaka xabar bo'ladi. Rubba rajulin karimin qobaltuhu. Qanchalar sahiy kishilarni ko'rishdim, qanchalar sahiy kishilar bilan. Shu yerda mana rubba harfi jar rajul ta'sirida majrur turibdi, o'zi raf o'rnida turibdi, mubtado karim uni sifati, qobaltuhu uni xabari. Shu yerda mana qobaltuhu maf'ulun bihisi borda, qobaltuni agar shu hu bo'lmagan dedi, mana bu rajulni qobaltu fe'lini maf'ulun bihisi deb aytardik. Rubba rajulin karimin qobaltu, mana xuddi shu aytganimiz kelibdi, husi yo'q. Endi rubba harfi jar rajulin majrur karimin uni sifati, rajulin nasb o'rnida turibdi, qobaltu fe'lini maf'ulun bihisi. Keyingi harfimiz ba ekan, buni bo'lmasam keyingi darsda davom ettiramiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.